O'zbekistonda maktab ta'limini rivojlantirish uchun xalqaro hamkorlar bilan ishlash, investitsiyalarni sohaga jalb qilish tobora muhim ahamiyatga ega bo'lib bormoqda. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi mazkur sohada bir qator yirik loyihalarni amalga oshiryapti. Vazirlik boshqarma boshlig'i Sanjar Tursunov Daryo nashriga bergan intervyusida O'zbekiston maktablariga xorijiy bir qator rivojlangan davlatlar tomonidan kiritilayotgan investitsiyalar haqida ma'lumot berdi. O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligi mamlakatimizda ta'lim sifatini oshirish, umumta'lim maktablarini rivojlantirish bo'yicha faol ishlarni davom ettirmoqda. So'nggi yillarda turli investitsiya va grant loyihalarini amalga oshirish, xalqaro tashkilotlar va hukumat ko'magi tufayli salmoqli natijalarga erishildi. Shunday loyihalardan biri Xitoy Xalq Respublikasi hukumati bilan hamkorlikda 5-9 sinflarda chet tili va informatika fanlarini o'qitish sifatini oshirish loyihasining muvaffaqiyatli yakunlanganligi. Ushbu loyihaning umumiy qiymati 12 million AQSh dollarini tashkil etib, o'zlashtirilgan investitsiya mablag'lari hisobidan 1303 ta umumta'lim maktabi kompyuter o'quv uskunalari bilan jihozlandi. Mazkur loyiha doirasida 20848 ta kompyuter, 1303 ta proyektor, elektron doska va printerlar O'zbekistonga olib kelindi. Ayni paytda ushbu o'quv uskunalarini respublikamizdagi umumta'lim maktablariga o'rnatish ishlari davom etmoqda. Bundan tashqari, Hindiston Respublikasining Toshkentdagi elchixonasi bilan hamkorlik doirasida Sirdaryo viloyatidagi umumta'lim maktablarini kompyuter o'quv jihozlari bilan jihozlash grant loyihasi doirasida 1 million AQSh dollar miqdorida grant mablag'larini jalb qilish rejalashtirilgan. Hozirda mazkur loyihaning tender hujjatlari ishlab chiqildi. Ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi vaqtda Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligi Koreya Eksimbanki bilan hamkorlikda ikkita yirik loyihani amalga oshirmoqda. Ulardan biri maktablarni o'quv kompyuterlari bilan ta'minlash, ikkinchisi esa o'quv laboratoriya jihozlari bilan ta'minlash hisoblanadi. Ijobiy natijalar bilan yakunlangan yana bir muhim loyiha Koreya Eksimbanki bilan hamkorlikda amalga oshirilgan umumta'lim maktablarini kompyuter o'quv jihozlari bilan jihozlash loyihasi bo'ldi. Ushbu loyihaning umumiy qiymati 33 million AQSh dollarini tashkil etib, 3810 ta umumta'lim maktablari kompyuter o'quv jihozlari bilan to'liq jihozlandi. Vazirlik tomonidan kelgusida umumta'lim maktablaridagi fizika, kimyo, biologiya va informatika o'quv sinflarini zamonaviy o'quv laboratoriya asbob-uskunalari bilan jihozlash bo'yicha yangi loyihalarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Yana bir muhim loyihalardan biri Koreya Eksimbanki bilan hamkorlikda qiymati 140 million AQSh dollariga teng bo'lgan umumta'lim maktablaridagi fizika, kimyo, biologiya va informatika kabinetlarini zamonaviy o'quv laboratoriya jihozlari bilan jihozlash, axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish investitsiya loyihasi sanaladi. Yuqorida aytib o'tilgan barcha loyihalar O'zbekistonda ta'lim sifatini yanada oshirishga imkon bermoqda. Maktablarning zamonaviy o'quv laboratoriya jihozlari va kompyuter tizimlari bilan jihozlanishi o'quvchilarning ilmiy va axborot salohiyatini oshirishga xizmat qiladi. Shu bilan birga samarali bilim olish va o'qitish uchun qulay shart-sharoitlar yaratadi. Davlat va xalqaro hamkorlarning birgalikdagi sa'y-harakatlari zamonaviy ta'lim resurslaridan foydalanishni ta'minlash, qulay ta'lim muhitini yaratish imkonini beradi. Vazirlik vakilining bildirishicha, maktab ta'limini rivojlantirish uchun bu kabi xalqaro investitsiyalarni jalb qilish davom ettiriladi. Yaqin orada yana bir nechta yangi loyihalar haqida ma'lumot beriladi.